Qani gapir. O'g'lim bilan yarashdingmi? Yo'q. Yaxshi emas. Albatta yarashish kerak. Harakatlayapman. O'g'lim ko'rmayapti. Nevaram bilan ko'rishishingga qarshilik qilmayaptimi? Ba'zida ko'nadi. Ba'zida ruxsat bermaydi. Rembo. Ke. Ke.
Nima getiribsan? Shomiladingmi? A yo'q, tamog'im nimadir tiqildi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saidulloh Maqsedovich, bugun normativ topshiramizmi? Nechinchi sinf? 7-A. Topshiramiz. Maktabda ikki odam beri suv yo'q, tushunyapsizmi? Bu masalani biz hal qilmaymiz. Men bolalarni qanday qilib suvsiz o'qitaman? Hozircha sisternadan suv sotib oling. Sisternadan ololmayman, ota-onalardan uyalaman, pul yig'ib charchadim. Nega? Nega 5-chi, 17-chi maktablarda suv bor-u bizda yo'q? Nega? Chunki ular asosiy quvurga yaqin joyda turishadi. Quvur emas, siz cho'ntagingizga yaqin turishadi. Og'zingizga qarab gapiring. Shuni bilib qo'y. Ustingizdan arz qilaman, Toshkentga yozaman, TKga. E, menga desa Moskvaga bormaysanmi? Hayda. Men buni shunday tashlab qo'ymayman. Eshitdingizmi? Maqsad. Buva. Maqsad. Ichkariga kir. Из Тормеза по домам. Здесь, на пороге родины, их каждый день встречают матери, жены, родные. А есть среди них ветераны Великой Отечественной. Историческое для подразделения событие возвращение на родину решил совет ветеранов из... Афганда қайтганимиздан кейин майор Назаровни ўшатмадингми? Yo'q. Eshitishimcha bu yerdan 200 kilometr narida turarkan. Harbiy shaharchada. Uchrash niyating yo'qmi? O'rtoqlar gap bunday. Keyingi hafta maktabga komissiya keladi. Tayyorlanishimiz kerak. 10-sinf daraxtlarni oqlasin. 9-sinf to'siqlarni bo'yasin. Bo'yoq bormi? Oxey bor. Ammo bo'yoq yo'q. Bo'yoqni sotib olishga to'g'ri keladi. Balki ota-onalardan pul yig'armiz. Qachongacha ota-onalardan pul yig'amiz? Xalq ta'lim bo'limichi? Xalq ta'limi bo'limini limiti tugadi. Bergan bo'yog'ini sport zalga ishlatdik. Maktabimizga qachon suv keladi o'zi? Ha, voy to'g'ri. Keladi, keladi. Keladi, borib gaplashdim, keladi. Va'da berishdi. Ey, doim shunaqa deysiz. Kechirasiz. Hech qisi yo'q. Oxirgi marta
tekshiruvdan qachon o'tdingiz? Esimda yo'q. Yaxshi emas. Ya bunday o'rtoqlar, hammamizni bekorlikdan o'tishimiz shart. Mana Saydullo Maqsedovich boshlab beradilar. Majlis tugadi, rahmat. Yo'tal qachon boshlandi? 3 oy avval. Balg'am bormi? Yo'q. Issig'ingiz ko'tarilmadimi? Qani o'zingiz oching. Tushunmadim. Allergiyami ekan? Men sizga Nukusga yo'llama yozib beraman. Tibbiy ko'rikdan o'tasiz. Nima bo'pti? Bilmadim, silga o'xshayapti. Nimaga sil bo'lar ekan choroyini boshida? Sil deyotganim yo'q, bor yo'g'i taxmin qilyapman. Nukusga yo'llama beraman. Tushunarli. 2 kun yetadimi? Yetadi. 2 kundan keyin qaytib keling. Sportikadamiz bor. Рэмбо. Кеттик. Рэмбо.
yelkangizni ko'taring. Qo'lingizni ham. Boshingizni to'g'ri. Nafas olmang. Nafas oling. Bo'ldi, kiying. Bu siz iki. İhtiyat bol bir şey. Halen ha. Siz kırın. Ne maşık ettiğiniz var? Yutal yapma. Ağırlık bezi otakı mı yaptın? Yok. Rengen suratları yakşı mı? Yakşımaz. Selma. Qo'shimcha ko'riklardan o'tishingiz kerak. 6-chi xonaga borib shu analizlarni topshiring. Keyin rentgen suratlari bilan birga Toshkentga onkologiya markaziga yuboramiz. 3 kundan keyin javobi chiqadi. Boraveraymi? Yunus yerde işledin mi? Ha, o bizim hocayınımız. Çakır varayım. Kim demek ki? Bildim o, çakır varayım. O. Kim sorup ki? O, onu, kastım. Ortak kapitan. Atstayet. Boller. İltimos, nerede oturuyla? Böyle kalıyla, böyle kalıyla. Hani, oturuyla. Bir Roziye. Tozalı var. Hani? Ama oğlu üçü içeğimiz. Hammasi uchun emas. O'zimiz uchun. Kapitan Abish uchun ichamiz. Sharap uchun. Çünkü tez Afgan kıradı. Menga senin yordaming kerak. Qo'limdan kelsa jonim bilan. Maktabimizda suv yok. Şu işge yordam bera olasam mı? Uyingizda suv bormi? Bor. Ertalab kechqurun berishadi. O'zimga yetadi. Unda nima qilasiz bosh qotir? Suv. Bolalar uchun. Qanday yordam berishim mumkin? Bir rahbar kelgandi. Vada kanaldan. Vada beradi, bajarmaydi. Balki pul berish kerakdir. Bunaqa ish meni ham qo'limdan, direktorni ham qo'lidan kelmaydi. Balkim sen. Tushunarli. Meni iplayman.
Ana şu adam. Bu Rızkulov, yaxşı tanıyım. Hazır kütüb durayım. Gəpləşdim, getdik. Oldu mu? Qança? 300. Qopamaz mı? Qasiz bo'lardi. Borishim kerak. Ana uni ber. Itke. Rambo. Ma. Ma. Сидеть, Рэмбо. Thank you.
Nima bola, kecha ichganmisan? Bilyaptimi? Hidi gurkirab yotibdi. Qo'rqitboy. Ha. Bugun darsini o'tib bergin. Ilojim yo'q. Azira meni suvga yuboryapti. Traktor keladi, suvga borishim kerak. Bo'ldi, bas qilgin. Ichasan, chekasan. O'zingni bir qara. Televizorni olmaysanmi? Sotmoqchiman. Nimaga sotyapsan? Pul kerak. Saydulla, nech pul bu? 500. Muncha qimmat? Navbatda turib olganman. Magazinda bu televizor 800 turadi. Uni ustiga nomi ham Rubin. Сердечно приветствуют вас, достойных сынов социалистической отчизны. Вы вернулись на родину, честно и мирно выполнив свой... Рэмбо. Doim so'rayman deyman. Hech oilamdan xabar olmayman. To'g'risini aytsam, xabar olganim yo'q. Nimaga ularni izlamadim? Qaydam, vaqtim bo'lmadi. Saltanatni ko'rishni unutgan bo'lsang ham kerak. Doktorga borishim kerak. Qani oldik? Qani. Yunus. Qani. Aylantir. Ah.
Bu iş oson emas. Magistralda qo'r tortish, yana rahbariyatni ko'ndirish kerak. Qanchada bo'ladi? O'rta kapitan, xotirami. Rizqulov mujik. Qaytar dunyo. Bir paytlar Yunusga men yordam bergandim. Mana, hozir kafesida dam olyapmiz. Sizikini ham qoyil qilamiz. Qani aylantir, aylantir. Qani oldik. Ahvolingiz yaxshimi? Analiz javoblari keldimi? Ha, keldi. Nima kasal ekan? Onkologiya. Nima operatsiya qilish kerakmi? Operatsiyaga hojat yo'q. Endi kech. Metastaza boshlangan. Balki biror dori bordir. Toshkentda, Moskvada tanishlarim bor. Hali bu kasallikka dori o'ylab topilmagan. Ko'p ichasin. Buni sizga nima qizig'i bor? Pushti bilan kega sizga og'riq qoldiruvchi dori yozib bermoqchiman. Agar ko'p ichsangiz sizga ta'sir qilmaydi. Yo'q, kam ichaman. Oilangiz, bolalaringiz bormi? Sizga kim qaraydi? Hech kim qaramaydi. Unda kasallik varaqasini beraman. Yana qancha yashayman? Bilmadim. Mana. Unda kasallik varaqasini nima keragi bor? Ishdan bo'shashim kerak. Doriga yeb ichishga pul kerak emasmi? Xo'sh, qalay? Borib keldingizmi? Nima deyishdi? Har qalay sil yo'qdir? Yo'q. Yaxshi. Bilitingmi? Necha kunga? Bilmadim. Mayli, davolaning. Darslaringizni borqitib o'tib turadi. Rizqulov qo'ng'iroq qildi. Quvur o'tkazishar ekan. Maktabda suv bo'ladi. CKga telefon qilaman degandim. Harakatga tushibdi.
Maksat. Buva. Maksat. Chiqma. Qachongacha nevaram bilan ko'rishishni taqiqlaysan? Umrimni oxirigacha. Siz onamni o'ldirgansiz. Bu yolg'on. Geologik ekspeditsiyada algimda uni qazo qilgan. Siz buni yarim yil o'tgandan keyin bilgansiz. Meni buvam tarbiya qilgan. Sizni hech qachon kechirmayman. Bugun nevaramni aylantirib kelay. Boshqa kelmayman. Maqsad. Rustam. Tanishinglar. Qo'lingni ber. Bu seni uking. Ismi Rustam. Otang bir. Onalaring boshqa-boshqa. Nega yemayapsiz? Oling. Ishtaham yo'q. Maziz yo'qmi? Biroz betobman. Rustam. Boringlar, hovlida o'ynab kelinglar. Maqsad Nurlanning o'ziya. O'xshaydi. U senga. Muncha ko'p. Tejab ishlatinglar. Endi sizlardan xabar ololmasam kerak. Nega? Ko'chib ketyapman. Nukus kam. Undan ham uzoq. Rustam sizni sog'inadi. Men ham uni sog'inaman. Assalomu alaykum. Xalaqit bermadimmi? Yaxshimisiz? Ovqat qilgandim. O'zim. Issiqligida yeb oling. Oling. Rahmat. Ishtaham yo'q. Kero yerman. Choydan olib kelay. Menikiga ko'chib o'tasiz.
Erim bilan ajrashganman. Bolalarim yo'q. Uch xonali uyda bitta o'zim turaman. Zakspaks kerak emas. O'tiring. O'tiring, o'tiring, gaplashib olaylik, o'tiring. Buna iloji yo'q. Nega? Bu nima? Kasalman. Yaqinda bo'laman. Kechiring. Keyin qiladigan ishlarim ko'p. Ulgurishim kerak. Meni kechirasiz-u. Ertaga idishlaringizni maktabga olib borib beraman. Sog'ligida yeb oling. Bu yerda nima qilyapsan? Xotinimga xat yozayapman. O'h. Birato'la meni ham xatimni yubor. Tinchlikmi? Menga yordaming kerak. Do'konga borib kelaylik. Nega? Bir oydan keyin saltanatni tug'ilgan kuni. Sovg'a olmoqchiman. Qanaqa? Shu jinsi yubka olmoqchiman. Nima? Yubka? Saltanatga, ha? Nima, yarashmaydimi? Iya. Uni qomati vaq. Yubkamish. Jinsi olib berish kerak, jinsi. Tushunmadim. Qachon uni qomatiga ko'zing tusha qoldi? Hazil, o'rtoq, hazil. Ketdik. Nazarov ham shu yerda ekan-u. Naqdi. Yur.
میگن سایدالله من شرف بلن برگه خزمت گیندیک تانیمه دیم این دیسلادم کر کره بیر نیر کندی تابتین منزل بویچه من کنورتی یازیلگن شراب جوناتکن دیگنده لیکن جونات آمدم نمگه شنقه باب قالده شنقه باب قالده ما نمگه تور افغان یاش جایماس لیکن اونگی چه دست بولاده چه دست بولاده خوش سیدر بلن خزمت قلیب مز او خم قارا قلب پاکستان دن شانچلی انسان ازگرلرن کنگلن تاب بولاده مایده اونگی تطلگی چکمان خبر نرسانه سرمخ چیدم سینگه جنسی یکه او برایم یکی جنسی نرخ برخلی کن خربی بلیم گرد ده اچراش کندیک بونگی هنچه بولده Айчи. О, қандай халок болды? Қахрамонлар чи халок болды? Өзің көрдің ба? Ха, көрдім. Мұнда кепір бер. Мен қатырын жоқаткенмісім. Құдды шындай. Жоқаткенмі? Контузия. А вот чинарли. Қахрамонлар халок болган. Вақт көргенлер қайтып келген. Тору ма? Мана сен. Немаге өлмадың? Шынақа боп қалды. О, шынақа боп қалды деген. Ремонт бастады ма? Соттым. Немаге? Қызым Ташкентте. Бір егіт білін танышып қапты. Ерге дейм ақчы. Ешешке үй ек. Бұл жән өтсім, үй сотты болар. Деж болмаса қызым бақтылай бұсын. Өзен қайқы барысан? Офицерлер ета қонасыға. Бейбі болгенім үшін қаны берішедім. Келіш көйдім. Паспортыңы бер. Немеге? Малыматларын язу амақшы мән. Немеге? Көчіп кеті епсен көу. Кейін, сен қаны топаман. Бәлкі, سینگه خط یازم آشتر من نه نه بر بر یازم ایسن حتی شراب نخطرینیم تو قزیل داب کلدین که Абишева Салтана сізге кім болады? Достымның бейвасы. Сіз үнге үйізі васият қылып қалдырышызге ишанчыз көмілі ма? Көмі. Қоттын ез фарзандларыз бар ма? Йоқ, еш кімім йоқ. Агер боларыз боса, қаршылай қылшы мүмкін. Бітті олым бар. Сіз яқшысы үнге хадия қылың.
Hadiya ishonchliroq. Hadiya qilingan uyni siz tirikligingizda olishi mumkin. Agar vasiyat qilinsa, unda siz o'lganingizdan keyin egalik qilishadi. Hadiya. Hadiya yoz. O'g'lingiz bor ekan. Keyin afsuslanmaysizmi? Yo'q, afsuslanmayman. Unda mana u yerga qo'l qo'yasiz. Rambo. Leytenant Turamurodov. Salom alaykum. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Kechirasiz, kim oldiga keldingiz? Nazarov, polkovnik. Polkovnik Nazarov. Birga xizmat qilganmiz. Birga xizmat qilgansiz. Familiyangiz? Saidulla Maqsetov. Xo'p, yaxshi. Kutib turing, hozir chaqirib beraman. O'rta polkovnik sizni so'rab kelishgan ekan. Ana. Kapitan Maqsetov. Qaysi shamol uchirdi? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Yo'l ustiga kirdim. Kirib yaxshi qilsan. Hozir bir nima uyushtiramiz. Keragi yo'q, ovora bo'lma. Ketdik. Qayoqqa? O'zing bilasan. Tushunarli. Thank you.
Ko'rinishing yaxshi maska o'xshayapti. Mazang yo'q. Tobim yo'q. Kasal bo'lsang, davolanishing kerak. Kasalxonaga yo'q. Ko'ramiz. Uying bu yerdan uzoqmi? 200 kilometrcha bor. Nega bo'lmasa ilgariroq yo'qlamading? Avval vaqtim yo'q edi. Hozircha. Vaqt topdim. 9 yil deganda. Hozir ham vaqtim kam. Meni qo'rqayapti deb o'ylayapsan? Bu lahzani 100 marotaba boshimdan kechirdim. Qo'rqmayotgan bo'lsang, bu juda yaxshi. Tush. Oldinga yur. To'xta. Men tomonga o'ril. Bo'la qol. Namuncha cho'zdi. Biron nima deysanmi? Nima ham derdim. Afsusdamisan? Yoki yo'qmi? Shuni gapir. Allaqachon o'zimni otgan bo'lardim. Lekin irodam bo'shlik qildi. Bola chaqam nima deb o'ylaydi? Otaver. Mashinaga o'tir. Ha, fikringdan qaytdingmi? Qaytganim yo'q. Lekin avval Sharapni xotini oldiga boramiz. Kimmi? Sharapni bevasini oldiga. Unga eri qanday halok bo'lganini gapirib berasan. Hammasini ro'y-rost aytasan. Nimaga? Nimaga bo'lardi? Rahmatli eri bekorga halok bo'lmaganini bilsin. Sobiq politruksan. Nima deyishni bilasan? Qayerda yashaydi? 6-chi harbiy shaharchada. Unda mana bu so'qmoqdan o'nga bor. Kesib chiqamiz. Bu yo'lni bilmayman. Men bilaman, o'nga bor. Keldik. Benzin tugadi. Kanistrada yo'qmi? Yo'q. Quyishga ulgurmadim. Ma.
ketdik. Yurtiz. 5 kilometr narida katta yo'l bor. O'sha yerda benzin tashiydigan mashinalar to'xtaydi. Benzinni o'shalardan olamiz. Ahvoling chatoq-ku. O'zim olib kelaman. Şiirde ekan u. Naqti. Yur. Здравия желаю. Hormeli yigitler. Mayli. Ko'rishguncha. Xush omading. Умирает твоя жит. Buru, Fayrko.
ای شد خوبش کردی برو نواد چرا دیگه آشی نگوشتن؟ اون که باشن به خاطره که امروز خانم اولاد پیدا شده اگر کلشانه بخشی شرابی آمده کل قشلاق نامو میکنند بولوب قالدین دی بوله گندم جانی تاشتن اکم من خمسنو کردم کزم اوت کردگین افلاس اکنسان Endi gapim yaxshilab eshit. Hammasi bunday bo'ldi. Dushmanlar pistirmasiga tuch keldik. Raqib ko'pchilikni tashkil qilishiga qaramay biz jangga kirdik. Jang davomida kapitan Abishov halok bo'ldi. Maksetov kontuziya bo'ldi. Mayor Nazarovni mardonavor harakatlari tufayli dushmanlarimiz chekinishdi. Lekin chekinish paytida dushman o'qi qolmagan qurollarimizni olib ketishga ulgurdi. Sharobni sen o'ldirding. Buni uchun javob berasan. Agar birga bo'lsa, ikkimizni ham tribunal kutyapti. Kapitan Abishovni Nazarov o'ldirdi deysanmi? Men esa Maksetov o'ldirdi deyman. Sen kapitan, men mayorman. Kimga ishonishadi? Buni ustiga qaynotam ham shtabda ishlaydi. Ana shunaqa gaplar. O'ylab ko'r. Nima qilib o'tiribsan? To'r yordamlash. Let's go.